92 sura Sura Leyli. Mekke'de nazil bo'lgan 21 oyat. Nahayeti şefqatlik ve mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Qarong'uliqi olamni qoplagan kecha bilan qasamki, yo'rg'an chog'dagi kunduz bilan qasamki, ayolni yaratgan zot Allah bilan qasamki, sizlarning amalinglar shek shubhisiz xilma-xildir. Pul melini Allohning roziligi uchun sarf qilgan, taqvodorlik qilgan, kalima tavhidni tasdiq qilgan odamga kelsak, biz uningga yaxshi yo'lni muyassar qilib beramiz. Bexillik qilib, Allohning savobidan o'zini behojat hisoblagan, kalima tavhidni inkor qilgan odamga kelsak, biz uningga yomon yo'lni muyassar qilib beramiz. U do'zaxga tashlangan chog'da uning meli hech narsaga asqatmaydi. To'g'ri yo'lni ko'rsatishga shak shubhasiz biz mas'ulmiz. Dunyo va oxirat shak shubhasiz bizning ilkimizdadir. Sizlarni lovuldab turgan o'tdan ogohlantirdim. Uningga faqat haqni inkor qilgan, iymondan yuz o'ragan odamlar kiradi. Poklanish uchun mol-mulkini yaxshilik yo'llariga sarf qiladigan odam uningdan yiroq qilinadi. Ya'ni u o'tdan yiroq qilinadi. Uning qilgan yaxshiligi birovning yaxshiligini yondirish uchun emas, faqat ulug' Parvardigorining roziligi uchundir. U ihson qiluvchi odam Parvardigorining bergan mukofotidan cho'qim rozi bo'ladi.